nima uchun insonlar tush ko'radi har bir inson hayoti davomida bir marotaba bo'lsa ham tush ko'rgan bo'lishi kerak ayrim bir insonlar har kuni tush ko'radigan bo'lsa ayrim bir insonlarda bu holat bir oyda bir marta yoki bo'lmasa juda ham kamdan kam holatda namoyon bo'lishi mumkin ayrim bir insonlar esa ta'kidlash bo'yicha umuman tush ko'rishmagan insonlar uyqu vaqtida turli xil tushlarni ko'rishi mumkin ular ichida qo'rqinchlilari yoki bo'lmasa birozgina kulgili holatlar umuman olganda tasavvurga sig'maydigan darajadagi g'alati tushlar ham namoyon bo'lishi mumkin xo'sh tushlar qanday yuzaga keladi tushlar asosan tez uyqu fazasida yuzaga keluvchi holat hisoblanadi aynan tez uyqu fazasida miya birozgina faol holatga o'tadi lekin mushaklar falaj holatda bo'ladi va bu vaziyatda aynan ko'zlarning tez harakati aynan bizda birozgina uyg'oqlik yuzaga kelganligini bildiradi ya'ni sizda miyangiz faol holatga o'ta boshlaydi va bu vaziyatda insonda turli tuman tushlar yuzaga kelishi mumkin ammo tushlarning yuzaga kelishida biz ularni boshqarishimiz yoki bo'lmasa ularni qanchalik mantiqiy yoki mantiqiy emasligini tahlil qila olmaymiz chunki aynan ıı, tez uyqu fazasida prefrontal ıı, po'stloq qismida susayish namoyon bo'ladi ya'ni chunki aynan ə, tez uyqu fazasida bosh miyaning prefrontal qismida ya'ni prefrontal po'stloq qismidagi funksiyaning susaygan holati namoyon bo'ladi aynan prefrontal qism aynan po'stloqning prefrontal qismida biz mantiqiy fikrlash rejalashtirish yoki bo'lmasa solishtirish kabi fikrlarni namoyon qilish markazi hisoblanadi va aynan tushimizda yuz berayotgan hodisalar bizda qanchalik mantiqiy yoki umuman g'alati ekanligi ya'ni mumkin bo'lishi mumkin bo'lmagan holat ekanligi aytaylik hayvonlar bilan suhbat qurishingiz yoki bo'lmasa umuman mavjud bo'lmagan maxluqotlarni yonida ekanligingiz bu aynan a, sizda prefrontal po'stloq qismining faoliyati susayganligi natijasida siz bularni tasavvur qilishingiz yoki bo'lmasa bularni haqiqat deb o'ylashingiz mumkin aslida esa tushda yuzaga kelishi mumkin bo'lgan holatlar ya'ni juda ham g'alati holatlar umuman real hayotda bo'lmasligi ham mumkin odatda tez uyqu fazasi ichida taxminan o'n besh yigirma daqiqa davom etuvchi tushlar ayrim bir insonlarda namoyon bo'lishini ko'rishimiz mumkin odatda tushlar aynan tez uyqu fazasining ichida o'n besh yigirma daqiqa davomida yuzaga kelishi mumkin va ularning qanday uh, hosil bo'lishi va nima uchun biz tush ko'rishimiz haqida bir necha xil farazlar mavjud ya'ni uh, ko'pchilik insonlar biz nima uchun aynan tushlar ko'ramiz degan savolga uh, haligacha javob izlashadi ularning bir necha xil nazariyalari mavjud ulardan birinchisi bu Freud nazariyasi hisoblanadi Freud nazariyasiga ko'ra tushlar bu ong ostimizda ong ostimizda mavjud bo'lgan ya'ni inson ongsiz ravishda yuzaga keltiruvchi xohish va istaklari degan taxminni namoyon qiladi ya'ni insonning ong qismi ya'ni ong sohasi postloq sohasi uyqu davrida o'chadi va ong ostidagi xohish istaklar va uning ixtiyorsiz o'y hayollar yuziga chiqadi aynan tushdi degan nazariyani ilgari surgan ko'pchilik fred nazariyasini qo'llab quvvatlamaydi va shunga ko'ra keyingi nazariyalar ham yuzaga kelgan ulardan biri bu evolyutsion nazariya hisoblanadi evolyutsion nazariyada turli xil psixologlarning aynan evolyutsion nazariyasiga ko'ra tushlar bir jihatdan qo'rqinchni stimullaydi degan taxminlar mavjud ya'ni bu vaziyatda insonni real hayotdagi turli xil voqea hodisalar yoki bo'lmasa turli xil tashqi ta'sirlarga nisbatan moslashishini ta'minlaydi degan ya'ni oldindan uni tayyorlaydi degan nazariya ham mavjud yoki bo'lmasa keyingi nazariya bu insonning hayoti davomida uchrashi mumkin bo'lgan muammolarni hal qilishda yordam beruvchi holatlar aynan tushda namoyon bo'ladi degan nazariya ham mavjud muammolarni hal qilish yoki bo'lmasa yana bir boshqa nazariyaga ko'ra hech qanday asossiz va maqsadsiz ya'ni asossiz yuzaga keladi degan taxminlar ham mavjud bu aynan ko'rib turibsizki psixologlarning aynan evolyutsion nazariyasini o'zida ham bir necha xil taxminlar va fikrlar mavjud va undan tashqari bizda yana bir boshqa turdagi nazariyalar ham mavjud boshqa nazariyalarga ko'ra aynan tushlar bizning turli xil o'zgarishlarga nisbatan moslashuvchanligimizni ta'minlaydi degan taxminlar ham mavjud moslashuvchanlik ta'minlanadi yoki bo'lmasa yana bir nazariyaga ko'ra aynan tez uyqu fazasining aynan tush ko'rish davrida bemo insonlarda aynan xotiraning mustahkamlanishi turli xil kun davomida yuzaga kelgan ma'lumotlarni yoki bo'lmasa qabul qilingan yuzaga kelgan voqea hodisalar yoki qabul qilingan ma'lumotlarni xotiraga saqlash keraksiz voqea hodisalarni yoddan chiqarib tashlash va keraklilarni xotirada saqlashda yordam beradi ya'ni konsolidatsiya deb ham ataymiz buni biz aynan konsolidatsiyada yordam beradi degan taxminlar ham mavjud ammo biz bilamizki aynan umumiy uyqu holatida insonning xotirasi mustahkamlanadi va ayrim bir ma'lumotlar xotiraga joylanishi uchun aynan inson uxlashi kerak degan fikrlar mavjud ammo bu fikrlar bilan aynan tush ko'rish bilan bog'liq bo'lgan xotiraga joylash nazariyalari bir biriga bog'liq emas ya'ni biz ə, bu yerda aynan tez uyqu fazasida aynan tush ko'rish jarayonida xotiraning mustahkamlanishi yoki bo'lmasa ma'lumotlarni xotiraga joylanishi haqida biror bir aniq fakt ayta olmaymiz yana bir boshqa nazariga ko'ra tushlar bu insonning yo'qotilgan yoki bo'lmasa o'z funksiyasini susaygan yoki bo'lmasa o'z vazifasini bajargan neyronlarning ya'ni nerv o'tkazuv nerul, yo'llarining qayta tiklanishiga ya'ni ularning rivojlanishiga yordam beruvchi holat deb hisoblashadi ya'ni nerv yo'llarini tiklashga yordam beradi degan taxminlar ham mavjud ya'ni bu holatni ham ayrim bir insonlar ma'qullashadi chunki aynan nerv yo'llarini tiklash yoki bo'lmasa uh, rivojlantirish deb ham yozib qo'yaman rivojlantirishda aynan uh, uyquning ahamiyati haqida biz bolalarda kuzatishimiz mumkin aynan bolalarning rivojlanish uh, bosqichlarida uh, eng ko'p kuzatadigan uh, fazamiz bu aynan tez uyqu fazasi hisoblanadi va tez uyqu fazasining bo'lishi aynan bolalarning uyqu davrida e, nerv tizimining rivojlanishi bu bir biriga bog'liq bo'lgan holat e, degan taxminlar ham mavjud lekin biz aynan e, qaysi e, nazariyaga asoslanishimizga qaramasdan bizda tushlar uh, har bir insonda umri davomida uchrab turadi va siz hattoki o'zingizni nazaringizni ham boyurda, bu yerda aytib o'tishingiz mumkin chunki uh, butun dunyo bo'ylab turli xil psixologlar olimlar uh, va doktorlarning izlanishlariga ko'ra aynan tushlar hali ham oxirigacha aniq o'rganilmagan va biz bu yerda bilishimiz mumkin bo'lgan birgina ajoyib jihat mavjudki ya'ni siz tushlaringizda xayolga sig'maydigan turli xil g'alati voqea hodisalarni yoki bo'lmasa qo'rqinchli voqealarni ham ko'rishingiz mumkin va quvonarli jihati ham shundaki siz bu yerda aynan miya faoliyatingizni uyg'oqlik davriga yetib o'zingiz boshqara olishingiz ham bu bir muvaffaqiyat hisoblanadi ya'ni miyamiz e, uyqu davrida shunchalik e, dahshatli tushlarni ham bizga namoyon qilishi mumkinki e, va xayriyatki biz um, hushyorlik davrida ya'ni uyqudan uyg'ongan davrimizda miyamizni o'zimiz boshqara olishimiz bu ijobiy e, jihat hisoblanadi